Hamas hujumlari ortidan yuzaga kelgan to's-to'polon va ommaviy og'riqlardan yangi hikoyalar paydo bo'la boshladi. Zo'rlash va jinsiy zo'ravonlik. Jumladan, politsiya so'roq qilgan guvohning ko'rsatmalari ham bor. Ular qizning ustiga cho'kishgandi va men uni zo'rlashayotganini angladim. Navbatma-navbat. Keyin uni harbiy kiyimdagi boshqa bir odamga uzatishdi. Zo'rlanayotgan payti u tirik edi. U qizni zo'rlayotib boshidan otdi. U hatto shimini ko'tarmadi ham. Qizning ko'kragini kesib ko'chada o'ynashdi. Jinsiy zo'ravonlik ko'lami aniq emas. Jasadlar tanib bo'lmas holatga keltirilgan va omon qolganlar juda oz. Politsiya tibbiy tahlillar uchun hodisa joyidagi dalillar yetarli emasligini tan oladi. Hamon Isroil g'azoni bombalayotganini eshitish mumkin va bo'lgadan qalin qora tutun ko'kka o'rlaydi. Ammo hujumdan keyingi kunlarda mana bu joy jangovar hududga aylandi. Jinsiy jinoyatning dastlabki tibbiy dalillari u yoqda tursin, jasadlarni yig'ish juda katta qiyinchilik edi. Hujumlar payti Hamas tasvirga tushirgan video ilk ogohlantirish. Tutqun ayollardan birining ishtonida katta qon dog'ini ko'rish mumkin. Yalang'och va yo yarim yalang'och jasadlar. Jasadlarni to'playotganlar ayollar tanasi belidan pastda yalang'och bo'lgani, ba'zilari buti ayrilgani, ko'pda jarohatlangan yoki kuygan holda tasvirga olinganini aytishadi. Jinsiy zo'ravonliklarga guvoh bo'lganlar esa ko'rgan kechirganlari ta'siridan qutula olishmagan. Men hozir jinsiy zo'rlashlarga guvoh bo'lishi bois juda og'ir ruhiy xasta holatda kasalxonaga yotqizilgan kamida 3 qiz bilan gaplashdim. Ular o'zlarini o'lganga solib hodisalarni kuzatishgan. Ulardan ba'zilari o'zlarini o'ldirishni istashadi. Ko'rganlarini hazm qila olishmayapti. Muhim dalillar. Shura harbiyligi qarorgohida muvaqqat tashkil qilingan tibbiy tekshiruv bo'limidan olindi. Tekshiruv guruhlari hujumning aniq belgilarini, shu jumladan to'xtovsiz zo'rlash natijasida singan tos suyaklarini tasvirlab berishdi. Ammo mazkur hujumlar paytidagi jinsiy zo'ravonlik ko'lami hech qachon to'liq aniqlanmasligi mumkin. Albatta, holatlar ko'p. Aytish qiyin. Qator kuygan jasadlarni ham tekshirdim va ular qanday ko'rguliklarni boshlaridan kechirganlarini bilmayman. Pastki qismi topilmagan jasadlar. Ular zo'rlanganmi? Buni ham bilmayman. Lekin ayollar aniq jinsiy zo'rlangan. Ha. Shura harbiyligi xodimlari menga ayollar jasadlarida zo'ravonlik belgilari borligi, zo'ravonlik miqyosi joyiga qarab farq qilishini aytishadi. Tergovchilarga ko'ra, bu hujumlar oldindan puxta rejalangan. Lekin birgina hikoya parchalarini birlashtirishning o'zi sekin va qiyin kechadigan ish. Shunday ekan, jinsiy zo'ravonlikka oid keng qamrovli hikoyalarni aytish hali endi boshlandi deyish mumkin.